Assalomu alaykum. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan hafta davomida amalga oshirilgan ishlar, profilaktik hamda tezkor tadbirlar, sodir etilgan jinoyatlar tafsiloti, shuningdek jamoat va yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar haqida ma'lumot beruvchi ichki ishlar boshqarmasi hafta davomida ko'rsatuvining navbatdagi soni e'tiboringiz markazida. Dastlab o'tgan hafta davomida viloyatimizda sodir bo'lgan jinoyatlar haqida ma'lumot bersak, hafta davomida jami 96 jinoyatlar qayd etilgan bo'lib, shundan 90tasi fosh etilgan. 6ta noma'lum shaxs tomonidan sodir etilgan jinoyatlar bo'yicha tezkor surishtiruv va tergov harakatlari olib borilmoqda. Sodir etilgan jinoyatlarning 14tasi firibgarlik, 5ta o'g'irlik, 1ta bezorlik, 11ta yo'l transport hodisasi, 4ta holatda giyohvandlik moddalarining noqonuniy aylanishi va saqlanishi, qolgan 51ta holatda boshqa turdagi jinoyatlar sodir etilgan. Xalq dardini tinglash, ularning muammolariga yechim topish bugun har bir darajadagi rahbarning kunlik vazifasiga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy etilgan murojaatlar bilan ishlashning yangi tizimi bu ishlarda dasturul amal vazifasini o'tamoqda. Odatdagidek o'tgan haftaning chorshanba kuni tasdiqlangan grafik asosida Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qabul qilindi. Qabul jarayonida fuqarolarning 25 dan ortiq turli masalalardagi murojaatlari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimov tomonidan tegishli sohaviy xizmatlar rahbarlari va mas'ul xodimlar ishtirokida birma-bir ko'rib chiqildi. Asosiy e'tibor murojaatlarning joyida hal etilishiga qaratilib, qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun ish yurituvga olingan murojaatlar yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida 2023 yilning 9 oyi davomida viloyatda jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida olib borilayotgan profilaktik tadbirlar va ularning natijadorligi, yo'l qo'yilgan kamchiliklar hamda kelgusida amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha keng jamoatchilikka axborot berish, sohaga taalluqli muammoli savollarga oydinlik kiritish hamda tizimda ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida navbatdagi matbuot anjumani o'tkazildi. Savollar bor ekan, javoblar ham bor. Muhimi ochiq va shaffoflikka ahamiyat qaratish, vaziyatni to'g'ri baholay olish va xalq e'tiboriga to'g'ri talqinda yetkazish. Matbuot anjumani davomida jurnalistika sohasi vakillariga qo'yiladigan talab shulardan iborat. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan ochiq muloqotdan ko'zlangan maqsad ham shu. Tadbirni boshqarma axborot xizmati boshlig'i podpolkovnik Shuhrat Jalolov ochib berdi. Ishtirokchilar kun tartibi bilan tanishdilar. Boshqarma boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimov anjuman kun tartibidagi masala bo'yicha batafsil ma'lumot berdi. Ichki ishlar organlarini xalq manfaatlariga xizmat qiladigan ijtimoiy yo'naltirilgan professional tuzilmaga aylantirish maqsadida olib borilayotgan islohotlar haqida so'z bordi. Matbuot anjumanida joriy yilning 9 oy davomida viloyatda jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish borasida olib borilgan profilaktik tadbirlar va ularning natijadorligi, yo'l qo'yilgan kamchiliklar hamda kelgusida amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha axborot berildi. Tizimda amalga oshirilayotgan manzilli chora-tadbirlar fuqarolar manfaatlari bilan uyg'un ekani e'tirof etildi. Ichki ishlar organi xodimi xalq orasiga kirib bormoqda, muammolar yechilmoqda, masalalar hal qilinmoqda. Eng muhimi xalqning ichki ishlar organi xodimiga ishonchi oshmoqda. Boshqarma boshlig'i tomonidan aholi muammolarini hal etishda fuqarobay ishlash orqali huquqbuzarliklarning ijtimoiy profilaktikasini ta'minlash hamda xavfsiz tun tamoyili asosida jinoyatchilikni jilovlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumotlar taqdim etildi. Matbuot anjumanimizda ko'rilgan asosiy masala bu mana shu 9 oy davomida Buxoro viloyatida sodir etilgan jinoyatlar, huquqbuzarliklar ularning kelib chiqish sabablari, sodir etilgan huquqbuzarliklarni bartaraf etish, jinoyatlarni oldini olish bo'yicha kelgusida amalga oshirishimiz lozim bo'lgan chora-tadbirlar xususida ommaviy axborot vositalari vakillari va keng jamoatchilikka ma'lumot berish maqsadida tashkil etildi. Uchrashuv so'ngida sohaga taalluqli ommaviy axborot vositalari vakillarini qiziqtirgan barcha savollarga boshqarma boshlig'i va tegishli sohaviy xizmat mas'ullari tomonidan atroflicha javob berildi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga biriktirilgan Shofirkon tumanining Quyichuqurak mahallasida voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish borasida keng ko'lamli profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Jarayonlar bilan navbatdagi lavhamiz orqali tanishasiz.
Boshqarma boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimovning tegishli topshirig'iga ko'ra, ushbu mahallada voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarlikning oldini olish borasida ham profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Jumladan, 33-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida futbol, yosh qalamkashlar, mohir qo'llar, yo'l harakati qoidalari, yosh targ'ibotchilar to'garaklari tashkil etildi. Shuningdek, darsdan tashqari yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularning dunyoqarashini kengaytirish maqsadida mazkur ta'lim maskanini tugatib, hozirgi kunda rahbarlik lavozimlarida ishlab kelayotgan xalq orasida hurmat e'tibor qozongan insonlar bilan haftaning chorshanba kunlari davra suhbatlari o'tkazish rejalashtirilgan. Shofirkon tumani musiqa maktabi direktori Shavkat Haqberdiyev bilan bo'lgan davra suhbati mana shunday uchrashuvlarning navbatdagisi bo'ldi. Uchrashuvda qahramonlar o'zlarining hayot yo'llaridan misollar keltirib, o'quvchilarga kelajakda yetuk inson bo'lishlarini, bu borada barcha qiyinchiliklarga bardosh berishlarini, faqat o'qishlari hamda olg'a intilishlari borasida o'z tavsiyalarini berdi. Albatta, tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar mahalla yoshlari o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilik sodir etilishining oldini olish va ularning vatanparvarlik ruhida kamol topishida muhim ahamiyat kasb etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan huquqbuzarlik hamda jinoyatchilikni oldini olish maqsadida tahliliy tadqiqot markazi faoliyati yo'lga qo'yilgan edi. Markaz psixologlarining navbatdagi o'rganishlari G'ijduvon tumanidagi 60-sonli umumta'lim maktabida o'tkazildi. Buxoro viloyatida huquqbuzarliklarni oldini olish, fuqarolarning ijtimoiy ahvolini o'rganish va uni tahlil qilish maqsadida ko'pgina amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasining tahliliy tadqiqot markazi psixologlarining navbatdagi o'rganishi G'ijduvon tumanidagi 60-sonli umumta'lim maktabida o'tkazildi. Mas'ul xodimlar tomonidan amaliy ko'rikma sifatida yo'lga qo'yilgan voyaga yetmaganlar nazoratida oila, maktab, mahalla hamkorligi tizimini keng targ'ib etish, maktab o'quvchilarining ijtimoiy ahvolini o'rganish, ular ichidan huquqbuzarlik sodir etishga moyillarni bar vaqt aniqlash, sog'lom muhitni kuchaytirish uchun tegishli chora-tadbirlarni belgilash, ta'lim muassasasida hamda oilada voyaga yetmaganlarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarga rioya etilishi, ularning nazoratsizligi hamda huquqbuzarligi, ota-onalar qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni aniqlash hamda aniqlangan voyaga yetmaganlarni ixtisoslashtirilgan o'quv-tarbiya muassasalariga joylashtirish bilan bog'liq masalalarni o'rganish bo'yicha so'z yuritildi. O'rganishlar davomida huquqbuzarliklar sodir etishda moyilligi bo'lgan o'quvchilar aniqlanib, ular bilan yakka tartibda profilaktik ishlar amalga oshirildi. Tegishli hamkor tashkilotlarga tavsiyalar berib o'tildi. Bu borada tegishli hamkor tashkilotlar bilan amalga oshirilayotgan ishlar belgilab olindi. Bu kabi tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad esa xavfsiz bola konsepsiyasida berilgan amaliy ishlar natijasini keng targ'ib etishdan iboratdir. Bu kabi tadbirlar Buxoro viloyatining boshqa hududlari bo'ylab ham davom etmoqda. Aholi sonining yil sayin ko'payishi natijasida jamoat transportiga bo'lgan talab va ehtiyoj ham oshib bormoqda. Shuning uchun aholiga avtotransport xizmati ko'rsatishni yaxshilash, jamoat transporti yo'nalishlari tarmog'ini kengaytirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayni ishlarda esa prezidentimizning 2023-yil 16-fevraldagi jamoat transporti tizimini isloh qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori dasturul amal vazifasini o'tamoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan amalga oshirilgan shu yo'nalishdagi ishlar haqida keyingi lavhamiz orqali bilib olasiz. Bugun yo'lovchi tashish xavfsizligi chora-tadbirlarini kuchaytirish, yo'nalishlar bo'yicha harakatlanish jadvallariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish borasidagi tizimli ishlar soha xodimlari oldiga muhim vazifalarni yuklaydi. Avtobus haydovchisi har kun ertalab yo'nalishga chiqishdan oldin belgilangan tekshiruvlardan o'tkaziladi. Sababi unga o'nlab yo'lovchilar o'z hayotlarini ishonib topshirishadi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda keng targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Ushbu profilaktik tushuntirish ishlarining navbatdagisi Buxoro shahrida Alixan Trans uyushmasida o'tkazildi. Ta'kidlash lozim, har bir avtobus haydovchisi o'z avtoulovga o'tirishdan oldin uning texnik holatini albatta nazoratdan o'tkazishi, nosoz transport vositalarini boshqarmasliklari, yo'lga otlanishdan oldin o'zlarini ham ruhiy ham jismoniy holatlarini to'g'ri baholab borishlari maqsadga muvofiqdir. Agar maillarimiz ertalab soat 6:00 dan kechqurungacha xalqqa xizmat qilishga otlanamiz. Bizga ko'p qulayliklar yaratilgan, mana zamonaviy avtobuslar berilgan. Shundan foydalanib xalqqa namunali xizmat qilamiz. Harakat davomida shu qonun qoidalariga rioya qilgan holda odamlarni
xalqni xavfsizligini uylagan holda manziliga yetkazib qo'yamiz. Sog' salomat. Bir lahzalik beparvolik mana shunday mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkin. Yaxshi niyatlar bilan yo'lga otlandikmi, demak bizni uyda oilamiz, yaqinlarimiz intiq kishi bor gap. Negaki bizning har birimiz intilishimiz ota-onamiz, farzandlarimizning baxtiyorligiga qaratilgan. Shunday ekan yo'llarimiz bexatar bo'lishi faqat va faqat o'zimizga bog'liq ekanini unutmaylik. Bugun kunda ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan fuqarolarning ijtimoiy moslashuviga ko'maklashish borasida keng ko'lamli chora-tadbirlar olib borilmoqda. Jondor tumanida amalga oshirilayotgan tadbirlar xususida navbatdagi lavhamiz orqali tanishasiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 29-iyundagi ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan fuqarolarning ijtimoiy moslashuviga ko'maklashish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab qaytgan fuqarolarni ijtimoiy reabilitatsiya qilish, tadbirkorlik faoliyatiga jalb etish va ularning bandligini ta'minlash, ijtimoiy moslashuviga hamda kelgusida jamiyatda o'z o'rnini topishiga amaliy ko'maklashish, ular tomonidan qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish borasida Buxoro viloyatida ham manzilli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Jondor tumani ichki ishlar bo'limi mas'ullari tomonidan axloq tuzatish ishlari jazosiga hukm qilingan nazorat ostidagi shaxslarning yashash va uy joylariga borilib, ularning muammolari o'rganilib, profilaktik ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Abdunabi Abdurahimov ham ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab qaytgan. U tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarining yordami bilan ishlik bo'ldi. Muqim daromad manbayiga ega bo'ldi. Shu bilan birga unga Jondor tumani hokimi rahbarligidagi idoralararo doimiy komissiya qarori bilan dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketi berildi. Jondor tumanida bu kabi tadbirlar davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023-yil 11-oktyabr kunidagi Ichki ishlar organlari tizimida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligini o'tkazish to'g'risidagi 297 sonli buyrug'iga muvofiq Ichki ishlar organlari xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarlik darajasini yanada mustahkamlash maqsadida joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi o'tkazilishi e'lon qilindi. Ushbu oylik doirasida Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyonida sportning arm wrestling turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Ichki ishlar organlari xodimlarining intellektual bilimini oshirish, huquqni qo'llash amaliyotida qonun hujjatlarini to'g'ri sharhlash va undan foydalanish, shuningdek ularning jismoniy va jangovar ko'nikmalarini yanada shakllantirish maqsadida joriy yilning 1-noyabr kunidan 31-noyabr kuniga qadar jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi e'lon qilindi. Buxoro viloyatida ham bu borada keng ko'lamli tadbirlar o'tkazilmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyonida sportning arm wrestling turi bo'yicha shaxsiy tarkib o'rtasida o'tkazilgan musobaqa ham bunga yorqin misol bo'la oladi. Qizg'in va murosasiz kechgan musobaqa xalqaro toifadagi hakamlar tomonidan baholanib borildi. Musobaqa g'oliblari boshqarma boshlig'ining kubogi va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar xodimlar orasida sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ularning jismoniy faolligini oshirishga xizmat qiladi. Bu kabi tadbirlar Buxoro viloyati bo'ylab davom etmoqda. Talaba yoshlarining yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ularning yo'llarda xavfsiz harakatlanishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasliklari maqsadida joylarda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan mana shunday tadbirlarning navbatdagisi Buxoro shahridagi Turon Zarmet universitetida o'tkazildi. Buxoro shahridagi Turon Zarmet institutida yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni va yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida o'quv amaliy seminarlari tashkil etildi. Shu jihatlar inobatga olinib, talaba yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ularning yo'llarda xavf-xatarsiz harakatlanishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasligi uchun mana shunday tadbirlar joylarda o'tkazilmoqda. Bugun serqatnov ko'chalar hammamizdan birdek e'tiborli bo'lishni talab qiladi. Nafaqat yoshlar, balki yoshi kattalar ham bir zumga xushyorlikni yo'qotsa, ma'lum bir xavfga ro'baro kelishi mumkin. Bugun yo'l harakati qoidalarini qunt bilan o'zlashtirayotgan o'quvchilar ertaga bu borada ham madaniyatli shaxslar bo'lib kamolga yetishi aniq. O'quv seminarida qatnashchilarga yo'l harakati xavfsizligiga oid qonunchilikka kiritilgan so'nggi o'zgartishlar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tildi. O'quv mashg'uloti qiziqarli va savol-javobga boy tarzda o'tib, barcha qatnashchilar yo'l harakati qoidalari yuzasidan o'z bilimlarini yanada mustahkamlashdi. Qadrli tomoshabinlar, sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi.
tinchlik, xotirjamlik hamrohingiz bo'lsin. Yanagi haftaga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.